Assalomu alaykum, hurmatli azizlarim. Mana ko'ryapsizlarmi? Mana o'zim o'tirib ketyapman. Привет, Jetour. Привет. Чем могу помочь? Открой люк. Ana ko'rdinglarmi, azizlarim? Endi rulni qaranglar, o'zim ketyapman, avtopilot mashina. Dachingda ketyapman. Mana bunaqasi bo'lmagan. Birinchi rosa qo'rqdim, azizlarim, mana. Hech kim haydamayapti, mana o'zi ketyapti. E, qanaqa zamonga qoldik, qanaqa va qoyilman. Bu ertaklarda, сказка larda bo'ladigan narsa deb o'ylovdim, ishonmas edim. Mana ko'ringlar. Mana Jetour Dashing avtomobilini o'zingiz ko'rib turibsiz. Mani подписчик larim orasidan kimdirga sovg'a qilaman, xudo xohlasa. Siz bo'ling, inshaalloh, yaxshi niyat qilib bitta layk bosing. Layk bosgan qo'llaringizga shunday Jetourni kalitini olib borib topshirib o'tiray. Va kommentda yozing, agarda sizda Jetour avtomobili bo'lganida nima qilgan bo'lardingiz? O'yinda qatnashmoqchi bo'lsangiz, tepada nomerimizga yozasiz: 7965 162 20 20 ga. Jetourdan tashqari super mashinalar, Tesla, Mercedes, BMW, Li 9, BYD Han, hammasidan bor xullas. Mana shu nomerga yozsangiz, списка sini tashlab bering sovg'alarni desangiz, списка sini ham tashlab beramiz. 200 milliondan jekpotlar, iPhone 17 Pro'lar, Samsung S26 Ultra'lar, hammasi bor. 5 minutlik videoni tashlab beramiz. Videoni ko'ringda, mana shu nomerga Telegramda yozganingizda, shu 5 minutlik videoda o'yin qanday bo'lishini полный tushuntirganman. Omadingizni bersin. 1100 rubl, 155 ming so'm, 7000 tanga. Qatnashish pullik, arzongina, зато super sovg'alar. Omad sizga!